لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بو كلمان لفظ قل مجان قلب بلان تستق لمجان آدم مسلمان إمس قلب بلان تستق بار بزم خدا إمس ديد لكن لا إله إلا الله نأيت ديس كلمسن بالميد آدم مسلمان إمس ديد لر عالم لأ چونك إيمان هو الإقرار باللسان vatasiqubl qalb u tili bilan la ilaha illallohu muhammadu rasulullohni aytishi va dili bilan unga e iqror bo'lishligi ana o'sha musulmon bo'ladi undan quyi darajaga musulmon deyilmaydi undan quyisiga musulmon deyilmaydi buni hamma bilishi kerak keyingisi olloh rahmat qilsin bobolarimiz farzaaynni har birimizga farz ayin kitobchasini o'rgatardilar hozirgi kunda bu qirq farz deyiladi qirq farzni bilish har bir musulmonu muslimaga farz farzay qirq farzni sher qilib yodlagan edik aytardilar namozni farzi iymonni farzi tahoratni farzi tayammumni farzi amru maruf nahi munkar hayzu nifos erkaku ayolga bilishligimiz kerak buni qirq farzni bilmagan odam demak eng quyi daraja musulmonchilikni qilmabdi degani